Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Men To'raxonov Jamshid, Registon o'quv markazi Chilonzor filialidan ingliz tili grammatikasi fanidan dars beraman. Xo'p do'stlar, bugun bo'lib o'tgan onlayn testimizning tahlilini ko'rib chiqamiz. Agar tayyor bo'lsanglar, boshladik. Xo'p, birinchi testimizga o'tib beramiz. Birinchi testimiz bu present perfect continuous, ya'ni o'tgan tugallangan davomli zamon. You are late. Sen kechikding. Men bir soatdan beri seni kutayotgan edim. For joyga o'tib beramiz. Demak, doğru cevabımız C. I have been waiting for half an hour. Qolgan variantlarimiz doğru kelmaydi. Bunu yaxshi bilamiz. Xo'p, ikkinchi testimizga o'tib beramiz. İkinci testimiz bu smell, ya'ni holat fe'li. Agarda smell hidlatmoq ma'nosida kelsa, bu holat fe'li bo'lib keladi va continuous ishlatilmaydi. Hidlamoq ma'nosida kelsa, continuous ishlatiladi va undan keyin ot ketadi. Demak, bu yerda ma'nosiga qaraymiz. Demak, bu shampun atirgullarni hidlatayotgan ekan o'sha xitaratmoq ma'nosida kelyapti. Demak, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. Xo'p, keyingi testimizga o'tib beramiz. Keyingi testimiz bu third conditional, 3-chi conditional. Demak, ifli qismda ega, past perfect va undan keyingi qismda subject, would, could, might, have va fe'lning 3-chi shakli bo'ladi. Demak, hozirgi aytib o'tgan strukturamizga qaraymiz. Demak, yesterday so'ziga o'tib beramiz. Bu o'tmish. Demak, third conditional bilamiz, o'tmishdagi nominal ish harakatlar uchun ishlatiladi. To'g'ri javobimiz B. Ya'ni he would have asked me if he had taken a taxi yesterday. Qolgan variantlarimiz strukturalari o'zidan to'g'ri kelmaydi. Xo'p, keyingi testga o'tib beramiz. Keyingi testimiz o'tmishda biron bir ish harakat boshlanganda, biron bir ish harakat bo'lib o'tganda, biron bir ish harakat davom etayotgan bo'ladi degan qoida kelish kerak. Bu past continuous o'tmishda ma'lum bir vaqtda davom etayotgan bo'lish kerak. Demak, kecha u dosyaga qaraganda o'qituvchi apple so'zini yozayotgan edi. O'sha ma'no kelib chiqish kerak. Demak, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. Was writing. Qolgan variantlarimiz to'g'ri kelmaydi. Xo'p, 5-chi testimizga o'tib beramiz. 5-chi testimiz, xo'p, bunaqa testlarimiz kelganda asosan aytib beradigan joyimiz bu since. Since degan joyga o'tib beramiz. Demak, since bilamiz, present perfect yoki present perfect continuous zamonlarda keladi. Demak, since dan keyingi qism past simple'da, since dan oldingi qism past perfect yoki past perfect continuous bo'lish kerak. Demak, unaqa variantimiz bor. D variantimizga qaraymiz. The freedom of the press has been an issue between people and their governments since the time individuals published. Ko'rdik, since dan keyingi qism past simple'da, uning oldingi qism present perfect'da bo'ldi. Demak, to'g'ri javobimiz D. Xo'p, keyingi testimizga o'tib beramiz. By the time degan joyga o'tib beramiz. By the time, xo'p, hurmatli abituriyentlar, by the time'dan keyin agar gapimiz present simple'da bo'ladigan bo'lsa, undan oldingi qismimiz future simple yoki future perfect bo'lish kerak. By the time'dan keyingi qismimiz past simple bo'ladigan bo'lsa, undan oldingi qism past simple bo'ladigan bo'lsa, undan oldingi qismimiz past perfect'da bo'lishi kerak. Demak, bu yerda qanaqa farqni ajrata olamiz deydigan bo'lsangiz, ikkinchi gapga qaraymiz. I'm sure they will first want to sit down for a rest. Demak, gapimiz kelajak, ya'ni hozirda bo'lyapti. Demak, variantlar chiqarib tashlaymiz. C variant chiqib ketadi va B variant ham o'zidan chiqib ketadi. Boya aytib o'tdim. By the time'dan keyingi qism present simple'da bo'ladigan bo'lsa, uning oldingi qism future perfect yoki future simple'dan birida bo'ladi. Demak, A variantimizdagi to'g'ri javob the hikers will have got so tired by the time they reach the top of the hill. Ya'ni ular o'sha tepalikning yuqorisiga chiqqungacha o'sha sayohatchilar o'zi allaqachon charchab qolishadi degan ma'no kelib chiqish kerak. Demak, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. Xo'p, keyingi testimizga o'tib beramiz. Work so'zi bu fe'l. Demak, biz fe'lni oldidan inkorda do does ishlatamiz. To be ni ishlatmoqchi bo'lsak, undan keyin yoki fe'l ancha shakli yoki sifat kelishi kerak. Demak, work bu yerda fe'l bo'lib kelyapti va gapimiz hozirgi zamonda va egamiz ham birlikda. O'shaning uchun doesn't work bo'ladi. To'g'ri javob A. 8-chi testimizga o'tib beramiz. Need ikki xil ma'noda keladi. Asosiy fe'l bo'lib keladi va yordamchi, ya'ni modal fe'l bo'lib keladi. Modal fe'l bo'lib kelganda need o'zidan keyin to oladi va inkor, ya'ni take question'ni do does bilan yasaladi. Agar need asosiy fe'l bo'lib kelsa, undan keyin hech qanaqa to bo'lmaydi, ya'ni fe'lning birinchi shakli bo'ladi. Take question ham o'zidan yasaladi. Bu yerda ko'rib turganlaringdek, needdan keyin to kelyapti. Demak, bu modal fe'l, ya'ni yordamchi fe'l va take question'ni do does bilan yasaladi. Demak, to'g'ri javobimiz C, doesn't she. 9-chi testimizga o'tib beramiz. Demak, in the early days degan iboramiz bor, ya'ni o'sha erta kunlarda, o'sha erta kunlarda degan tarjima qilinadi va biz tog' tizmalari oldidan ham the article ishlatamiz. Demak, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. In the early days in the Rocky Mountains. Xo'p, keyingi testimizga o'tib beramiz.
I was late. Men kechikdim. I found nobody in the house. Men uyda hech kimni topolmadim. Demak, bizga inkor gap kerak. Demak, inkor shaxs kerak. Demak, nobody bu hech kim, ya'ni hech kimni topolmadim deyapti. Qolgan variantlarimiz to'g'ri kelmaydi. Xo'p, keyingi testimizga o'tib beramiz. 11-chi testimizga. Xo'p, it's going to rain. Yomg'ir yog'adiganga o'xshab turibdi. I'd better take my raincoat. Ya'ni men o'zimni shlyapamni olib olishim, yaxshisi olib olaman degan ma'no chiqish kerak. Demak, my degani mening degani. To'g'ri javobimiz C. Xo'p, 12-chi testimizga o'tib beramiz, hurmatli abituriyentlar. Demak, bu yerda bizda farqini bilishimiz kerak. Less va fewer. Less bu uncountable noun oldidan ishlatiladi va birlikda. Fewer esa countable ham ko'plikda ham birlikda. Demak, matchdan keyin qiyosiy keladi. Demak, qiyosiy javobimiz bitta, B da. Much better now. You have made, va aytganimdek, ko'plikda ishlatilsa fewer bo'ladi. Demak, fewer mistakes. Qolgan variantlarimiz umuman to'g'ri kelmaydi. Bitta B variant to'g'ri. Xo'p, 13-chi testimizga o'tib beramiz. Xo'p, Temza daryosi Buyuk Britaniyadagi eng uzun daryo ekan. Demak, bu superlative degree, orttirma daraja. Demak, the Thames is the longest river in Great Britain. To'g'ri javobimiz A bo'ladi. Xo'p, keyingi testimizga o'tib beramiz. Rain bu uncountable noun. Demak, uncountable nounlarni oldidan biz much, less ishlatamiz. Demak, fewer, more biz countable noun oldidan ishlatamiz. Ularni chiqarib tashlaymiz. A variantsi chiqib ketdi. B variant ham D variant ham chiqib ketdi. Bitta B variant qoldi. Ya'ni zen turganligi uchun biz qiyosiy olishimiz kerak. Do you have more or less rain this autumn than the last one? To'g'ri javobimiz B. Xo'p, 15-chi testimizga o'tib beramiz. Believe, hope, think. Boshlanyaptimi? I believe, I hope, I think. Va undan keyingi gapimiz future simple da bo'ladi. We hope that an agreement bo'lganligi uchun passive voice olamiz, ya'ni future passive will be signed. Demak, shartnoma o'zini-o'zi shart qo'l qo'ya olmaydi. O'shaning uchun o'zini-o'zi imzola olmaydi. O'shaning uchun passive deb berishimiz kerak. We hope that an agreement will be signed soon. Tez orada ya'ni shartnoma imzolanadi deyilyapti. 16-chi testimizga o'tib beramiz. Dilshod left the hall when the new plan was being discussed. Ya'ni Dilshod zaldan chiqib ketibdi, ya'ni yangi reja muhokama qilinayotganda, ya'ni muhokamani kimdir qiladi. Demak, bu ham past, ya'ni passive voice, ya'ni was being, ya'ni past continuous passive voice, was being discussed. Xo'p, 17-chi testimizga o'tib beramiz, hurmatli abituriyentlar. Demak, bu report speech mavzusi, o'zlashtirma, ko'chirma gaplar. The man said, I have brought all my things. Demak, present perfect, past perfect o'zgaradi, olmoshlar ham o'zgaradi. Demak, the man said bo'lgandan keyin, the man, my bo'lgandan keyin, my, his ga o'zgaradi. Demak, to'g'ri javobimiz B. The man said that he had brought all his things. Boya aytganimdek, present perfect, past perfect ga o'zgaradi report speechda. Xo'p, to'g'ri javobimiz B. 18-chi testimizga o'tib beramiz. 18-chi testimiz ham xuddi o'sha mavzudan, faqat buni inkori biz darakda don't make so much noise desak, biz ko'chirma gapga o'zgartirayotganimizda not to bilan beramiz. Ya'ni Alan told Michael not to make so much noise. Qolgan variantda to'g'ri kelmaydi. B javob to'g'ri. Xo'p, hurmatli abituriyentlar, endi tekst variantlariga keldik. Xo'p, hurmatli abituriyentlar, tekst ishlayotganda avvalo birinchi navbatda hammamiz bilishimiz kerak, savolni ko'rib olishimiz, birinchi savolni o'qib olishimiz kerak. Ya'ni shunda biz tekstda nimani o'qiyotganimizni tushunamiz. Demak, qaysi qush o'sha kuylovchi qush sifatida ko'riladi deyilyapti tekstda. Which birds are considered to be songbirds? Demak, tekstda biz boshini o'qishimiz shart emas. Qaraymiz. Songbirds make up most of this group which include sparrows, chumchuq, finches, crows, qarg'a, blackbirds, qora qushlar, thrushes, swallows kabilarni o'z ichiga olar ekan. Demak, bundan kelib chiqadiki, endi qaraymiz o'shanga. Sparrow, finches, crows, blackbirds, thrushes, swallows. Xo'p, to'g'ri javobimiz B. Thrushes va crows, ya'ni chumchuq va qarg'a deyilyapti. C variantimizda ham sparrow bor, lekin Pelicans degan variantimiz yo'q, ko'rib turibmiz. D variantimiz bilan A variantimizdagi javob xato. Xo'p, ikkinchi testimizga o'tib beramiz. Mana tekstni ishlash texnikasini ko'ryapsizlar. Ikkinchi testimizga o'tib beramiz. Demak, which of the following statements is true according to the passage? O'sha tekstga ko'ra qaysi bir jumla to'g'ri deyapti? Xo'p, all birds can balance on telephone wires. Hamma qushlar o'sha simlarga bemalol balans saqlab tura oladi deyapti.
B'da all birds can swim. Hamma kuşlar uça oladi deyilyapti. C variantda almost all birds can fly. Deyarli hamma kuş uça oladi. Demek doğru cevabımız ham xuddi shu. Haqiqatan ham shunaqa. D variantdagi aquatic birds lay eggs in the water. Ya'ni kuşlar suda yani tuxum qo'yarlar ekan. Endi tekstga qaraymiz. Hop, kuşlar bu juda ham issiq mavjudot ekan. O'sha qanotlari va patlari bilan. Biroq ular sut emizuvchilarga qaraganda kuşlar tuxum qo'yar ekan. Demak, ularning xususiyati shunday ekanki, kuşlarni ular ya'ni yakka holda ta'minlar ekan, yakka holda. Ya'ni ularni yuqori temperaturada saqlab turar ekan bu narsa. Ularni uzun patlari ularga kerak paytda, o'sha uchish kerak paytda juda ham qo'l kelar ekan. Birds fly pretty fast. Kuşlar juda ham tez uchar ekan. Ular hattoki o'sha favqulodda vaziyatlardan ham juda ham tezkorlik bilan uchar ekan. Ducks have been known to fly more than 60 miles per hour when being chased. Not all birds can fly. O'rdaklar bundan mustasno ravishda tanilgan ekan, ya'ni 60, ya'ni 1 soatda 60 milga uchar ekan bular. Ya'ni hamma qushlar ham bunga erisha olmas ekan. Demak, the largest of all living birds, ya'ni o'sha mavjud qushlarning eng yirigi, demak, ostrich ekan. Bular ucha olmas ekan biroq. Ularni hozirgi kunda 9000 turi qolgan ekan. Bundan anglashiladiki, to'g'ri javobimiz C, ya'ni deyarli hamma qush ucha oladi, deyarli. Ya'ni bitta ostrich bundan mustasno deyilyapti. Bu degani deyarli hamma qush ucha oladi deyilyapti. Demak, to'g'ri javobimiz C. Qolgan variantlarimizda A variantimizdagi variant tekstda keltirilmagan. B variantimizda hamma qushlar suza oladi deyilgani ham tekstda keltirilmagan, not given. D variantimizdagi ham tekstda keltirilmagan. Xo'p, keyingi testimizga aytib beramiz. Uchinchi, hawks and eagles are considered to be. Endi tekstga qaytamiz. Hawkless bilan eaglesni qidirishimiz kerak tekstda. Xo'p, ular yirtqich hayvon bo'lishi kerak. Demak, to'g'ri javobimiz C to'g'ri javobimiz C bo'ladi. Ya'ni yirtqich qushlar ular, eagles and hawks. Tekstda ko'rishlaringiz mumkin. Aha. Among the best known of the birds of prey such as hawks, eagles and owls. Bular yirtqich hayvon sifatida ko'riladi, ko'rib turganlaringizdek. Xo'p, keyingi 4-chi savolimiz environment. O'sha tekstdagi eng yaqin ma'nosi o'sha 4 ta variantdan keltirilganini toping deyapti. Demak, environment o'zini tekstga qaraymiz. Tekstga qaradik. They can be found in just about every type of environment. Ular topilishi mumkin ekan o'sha atrof muhitni xohlagan joyda topilishi mumkin ekan. Demak, atrof muhit degan so'zimiz kerak bo'ladi. Marine life bu yaxshi hayot degani. Fell dala, earth yer, surrounding atrof muhit. Demak, to'g'ri javobimiz B bo'ladi. Atrof muhit, ya'ni biz yerni barcha tarafini deya olmaymiz. Atrof muhit, ya'ni olamni degani. Xo'p, keyingi testimizga o'tamiz. Turizm haqida ekan. Xo'p, turizm mahalliy jamoalar uchun tez-tez o'sha negativ fikrlar bo'lar ekan. Turistlar tez-tez muzeyga tashrif buyurar ekan. Har xil o'sha suverenitetga mos narsa sotib olar ekan. Sohillardan rohatlanish mumkin ekan va ko'zga ko'rinadigan chiroyli joylarni tomosha qilish mumkin ekan. Ya'ni mahalliy odamlarni o'ziga jalb qilmasdan. Buni sababi shundaki, mahalliy odamlar tez-tez tashrif buyurishlarni ko'rib turar ekan, faqatgina only source of money. Faqatgina pulni manbai sifatida visitorlarni ko'rar ekan. Endi savolga qaraymiz. Parchaga ko'ra deyilyapti. Demak, mana shu yergacha qismi bizga yetadi. Local people regard tourists with respect. Mahalliy insonlar turistlarni hurmat bilan, o'sha hurmat qilib, o'zlariga ardoqlar ekan. Demak, bu javob xato. Endi B variantga qaraymiz. Most tourists respect local customs and traditions. Ya'ni ko'plab turistlar mahalliy urf-odatlarni hurmat qilishar ekan va bu javobimiz ham xato. C variantimizdagi javobimiz ham xato. Bitta D variantimizdagi javob local people regard tourists as a source of ready money, ya'ni tayyor pul. Tayyor pul manbai sifatida ularni ko'rishar ekan. Demak, aytib o'tganimdek for this reason, local people often see visitors only as source of money. To'g'ri javobimiz tekst o'zida keltirilgan. Xo'p, keyingi savolni o'qib olamiz birinchi tekstimizni. The author believes that, states that, bularga aytib berishimiz kerak. Ta'kidlanadiki, ishoniladiki, tourist, xo'p, oxirgi gapimizga aytib beramiz.
It is not unusual for what? Zor. Oxirgi testimizga o'tib beramiz. Although tourism brings in money. Garchi turizm pul olib kelsa ham, demak, u muammolar orqasiga yashirinish mumkin ekan. Kelishmovchiliklar bo'lishi mumkin ekan, yosh insonlar va atrof muhitga zarar keltirishi mumkin ekan bular. Demak, bundan kelib chiqadiki, muallif aytayaptiki, demak, turizm ham foydali, ham zararli. Demak, to'g'ri javobimiz D bo'ladi. Xo'p, 3-chi testimizga o'tib beramiz. One can conclude from this passage that kimdir xulosa qilish mumkinki ushbu parchadan faqat turizm emas, ya'ni yaxshi narsalarga bo'lgan balans, ya'ni muvozanat mahalliy jamoalar uchun qulay ekan. Demak, tekstda boya ko'rib o'tdik, haqiqatan ham o'sha faqatgina turizm emas, ya'ni mahalliy jamoalarga bo'lgan balans, ya'ni muvozanat katta rol o'ynar ekan. To'g'ri javobimiz A bo'ladi. C variantimizdagi C variantimiz ham tekstda keltirilmagan. D variantimizdagi turizm har doim always degan joylarga aytib beramiz. Ya'ni tekstda har doim, ba'zida degan joylarga aytib beramiz. Demak, always deyilmadi, ba'zida dedi. Ham foydali, ham zararli deyildi, lekin har doim ham deyilmadi. Demak, D variantimiz ham xato, B variantimiz ham to'g'ri emas. Xo'p, 4-chi savolimizga aytib beramiz. Parchaga ko'ra, mahalliy insonlar Westernlarni ko'rish mumkin ekan. Boya ko'rdik, as a source of money. Ya'ni pulni manbai, tayyor pul sifatida ko'rishadi. Demak, to'g'ri javobimiz B. Qolgan variantlar to'g'ri kelmaydi. Xo'p. Keyingi test tekstimizga o'tib beramiz. Bu egizaklar haqida. Bilamiz, oilada kichkina, o'rtacha, katta farzand bor. Tekstimiz ham xuddi shunaqa. Ya'ni ularni farqlarini aytib o'tgan. Ya'ni tug'ilish nazariyasiga ko'ra, birinchi tug'ilgan bolalar asosan juda ham bir baquvvat, yetishgan bo'lishadi. Va ular shunaqa arxivlardan joy olishi mumkin ekan. Biroq ular juda ham yaxshi rivojlangan bo'lishi mumkin ekan va tez nima deydi? Tez kelishmovchilar kelib chiqishi mumkin ekan. Xo'p, second children, ikkinchi bolalar ba'zida juda ham bir urushqoq, hamma bilan chiqishib ketadigan, ham pozitiv, ham negativ bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, ular asosan o'sha negotiators, ya'ni ko'plab qo'zg'olonlarni keltirib chiqaradigan bo'lishar ekan, o'shanga ishtiyoqi baland bo'lar ekan. Xo'p, 3-chi, ya'ni o'rtacha bolalar asosan o'zlarini akukalaridan o'zlarini ko'proq pastroqda deb hisoblar ekan va ko'proq ota-onasi unga mehr bermayotganidan aziyat chekishar ekan. Xo'p, egizaklar bundan ravishda deyapti. Egizaklar bundan tashqari ko'proq ham ular taraf ham bu taraf bo'lishi mumkin deyilyapti. Xo'p, endi tekstga qaraymiz. Qaysi so'z parchada o'sha following line, ya'ni tekstni chizig'ini tasvirlab berib turibdi deyapti. Demak, prove isbotlamoq degani, suffer azob chekmoq, complain shikoyat qilmoq, rebel bu isyon qo'zg'olon. Demak, tekstda ko'rib o'tdik, ko'plab ular ham qo'zg'olon bo'lishi mumkin, ham o'sha tinmas deymiz. Shu javob to'g'ri keladi. B variant to'g'ri keladi. Ikkinchi testimizga o'tib beramiz. Muallif ta'kidlab o'tar ekanki shuni. Quyidagilardan qaysi biri farzand, ya'ni eng o'rtami, yoki ikkinchimi, birinchimi farzand? Demak, o'zlarining huquqlarini yaxshi biladi va qattiq qo'l va strict bo'lishadi deyilyapti. Demak, tekstda ko'rdik. Aynan birinchi farzand. The first children are usually well-organized high achievers. However, they can have an overdeveloped sense of entitlement and be unyielding. Unyielding degani bu o'sha tinmas, qo'zg'olon qiladigan, urushadigan degan ma'noda keltiriladi. Demak, to'g'ri javobimiz, ya'ni bundan kelib chiqiladiki, to'g'ri javobimiz D bo'ladi. Ya'ni first children o'zlarining huquqlarini juda ham yaxshi biladi va strict, qattiq qo'l bo'lishadi deyilyapti. Demak, to'g'ri javobimiz D bo'ladi. Qolgan variantlarimiz to'g'ri kelmaydi. Xo'p, 3-chi testimizga savolga o'tib beramiz. Which of the following statements is not mentioned in the passage? Quyidagi qaysi bir jumla tekstda eslatib o'tilmagan, aytilmagan deyilyapti. A variantiga qaraymiz. First children are good at organizing various kinds of occasions for family members. Birinchi farzandlar har doim o'sha turli xil oila uchun, oila a'zolari uchun turli xil bo'lgan odatlarni, turli xil bo'lgan vaziyatlarni yaratishda juda ham bir yaxshi, foydali bo'lishar ekan. Afsuski, unaqa deyilmadi tekstda. Demak, bu javobimiz to'g'ri, A variantimiz. Tekstda ular ko'proq urushqoq bo'ladi
va o'zlarining huquqlarini biladigan bo'ladi va biron bir oilasiga yordam beradigan degan gap yo'q edi. Demak, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. Xo'p, 4-chi testimizga o'tib beramiz. O'sha point va author degan joyga o'tib beramiz. Muallif o'sha egizaklar haqida qanaqa point, ya'ni fikrda deyilyapti. Xo'p, to'g'ri javobimiz B bo'ladi. Ya'ni ularni control, ya'ni nazoratga olish, nazoratga olish uchun ularni bittasi umumiy holatga keltiriladi deyilyapti. Demak, twins degan joyga e'tibor beramiz. Twins inevitably find it harder to see themselves and as individuals unless their parents have worked hard to identify them as such. Ya'ni egizaklar har doim moslashuvchan bo'lar ekan, ya'ni ham akasiga, ham ukasiga, ham o'rtacha akasiga deyilyapti va ularning ota-onalari ko'proq qattiq ishlashar ekan, ularni o'shanga o'xshashligi yoki shunaqa aniqlashligi haqida deyilyapti. It is not unusual for one twin to have a slightly dominant role over the other and take the lead role. Oxirgi gapimiz to'g'ri javobimiz bo'ladi. Demak, qaytadigan bo'lsak, it's common, ya'ni it's an unusual degani, it's common degani for one of them to have a controlling. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Xo'p, hurmatli abituriyentlar, barchaga katta rahmat. Keyingi testlarimizda hammaga omad tilab qolaman.